Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bizni qadrli obunachilarimiz, ko'rishlaring mumkin, o'lchami 3,5 ga 4 metrli bo'lgan o'rta qalinlikdagi gilamimiz bozorlarda narxi 1 million 200 ming so'm atrofida sotilgan. Bizda atigi chegirmada 700 ming so'mga xarid qilishlaring mumkin. Buni sharti bizga obuna bo'lgan va mana shu videomizga layk bosgan bo'lishlaring kerak. Buni 4 xil расцветка si hamda 2 ga 3 o'lchamdan tortib 4 ga 6 metrgacha o'lchamlari bor. Buni birinchi guli moviy bo'ladi, kirchimol gilam so'raganlar uchun. Ikkinchi guli mehmonxonaga solmoqchiman deganlar uchun ochroq цвет i. Uchinchi gul ikkovsini o'rtasidagi bo'ladi, bu sal kirchimolroq. Bunisi sal ochroq цвет idan bo'ladi. Buni xohlagan o'lchamlaringdan kelib topsalaring bo'ladi. Agar uylaring нестандартный bo'ladigan bo'lsa, buni метражный variantlari ham bor. Kvadrati gilomlarimizni 50 ming so'mdan boshlab 230 ming so'mgacha, hammasi chegirma narxda. Kelib ko'ngllaringga yoqqanidan bitkizsalaring bo'ladi. Доставка larimizni keladigan bo'lsak, Toshkentga, Namanganga, Andijonga, Qo'qonga mavjud. Ishxonamizni videomiz pastida lokatsiyasini kirgizib qo'yamiz. Bemalol kirib, uyingizdan necha kilometrligini ko'rsangiz bo'ladi. Uzoqroqdan keladigan mijozlarimiz uchun yana ham чётко chegirmalar qilib beramiz. Faqat bizga obuna bo'lib, и shu videomizga layk bosgan bo'lishingiz kerak. Shunaqa qalin gilomlarni ham shunaqa yaxshi chegirmada olishni xohlasalaring, albatta bizga obuna bo'lib kelsalaring bo'ldi. Manzilimiz Farg'ona shahrida, bu joyimizniki asosiy joyimiz, ikkinchi joyimiz Qumtepa bozorida 439-do'kon. Mebel tomonidan kirganlaringda eng oxirida, Yayma tomonidan kirganlaringda eng birinchi chap qo'ldagi do'kon. Метражный variantlarga keladigan bo'lsak, chekkalari кожа li bo'lgan, o'zimiz zavodda ishlab chiqarilgan, qalinligi yaxshi качество da ko'rishlaring mumkin. Buni bozorlarda kvadrat narxini 130 ming so'mgacha sotyapmiz. Bag'da kelganlar uchun, obuna bo'lib YouTubedan ko'rib kelganlar uchun atiga 100 ming so'mdan qilib beramiz. Bunisini ham ko'rishlaring mumkin. Samarqandda sak zavodida ishlab chiqarilgan, gullari high-tech bo'ladi. Bunisini ham orqa to'qimlari zich. Buni kvadratini narxi atiga 85 ming so'mdan kelib xarid qilishlaring mumkin. Undan tashqari bizda 5 ga 5, 5 ga 5,5 kottejlarda o'lchamida ham gilamlar bor. Kelsalaring ko'ngllaringga yoqqandaqa 3-4 xil variantlarini yoyib beramiz. O'zlaring yoqqanini olsalaring bo'ladi. Farg'ona shahar ichi доставка lari mutlaqo bepul. Qolgan joyga kelishilgan holatda доставка qilib beramiz. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib olinglar. Atta ham kun davomida yangiliklar qo'yib boramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.